Bugungi videoda. Qizning cho'lini chiqib o'tmoq aka. Ya tekin va. Aka, o'g'lan ani yengani ko'rasiz mikrofon o'tir. Boring o'tiring. 9-chi cho'lini chiqib o'tmas, assalomu alaykum. Boring o'tiring. Savol boshlaydi. O'g'lan ketmishlar. Biz bugun odam o'g'risiga ham chiqib ketmasdan. Borasmi 9-chi cho'lini chiqib, tekin, aka, yuring, o't. Ulug' men bilan nonni kesyapmiz. Ulug' men bilan nonni kesyapmiz. O'rtog'i so'kishadi, qalg'ashadi. O'zbek shou biznesini eng yuqori cho'qqilarga chiqqan, ya'ni aktyorlari xuddi shu yerda joylashgan. Hozir ancha Range Rover'da bizni ko'rish uchun masalan taksovat qilishim, mashq qilishimiz kerak ekan. Ko'rsa, ancha jinni bo'lib qolgan, kurichka bo'lib qoldi menga. Yangi hayot tekin ketasizmi? Ana iltimos, tekinga xolos o'tiring. 9-chi cho'lini chiqib. Deklama qilishdi mana. Ana ko'rdinglarmi? Jakim uchta tekinga Sergeli yangi hayotda ya'ni kira qilishga, marshrutka qilishga ketyapmiz. Osekin yetib olamiz. Birinchi zapravka qilamiz. Jak M3 agar obzor qiziq bo'lsa, keyin pastda yozasizlar mashinani. Jak M4 da o'z qilmoqchi edik. Jak M3 ga o'tdik, chunki ko'rinishini mana ko'ryapsiz, juda ham chiroyli bo'lgan avtomobil. Shu sababli tonirovkalarda mazza qilib ketishsin deb ham kechki salqinda mazza qilib konditsionerlarda mashinada ketyapmiz. Okalar mazza qilmoqman lekin. Yo tekinga mana, tekinga yengi. O'tiring xolasiz. Yo, tashab qo'yishadi, o'tiring. Yo, mana o'tiring hozir odam yig'amiz, olib ketamiz. Odam yig'amiz. Ya, 5 ta dona odam yig'amiz. O'tiring, o'tiring, o'tiring. Yuring, o'tirmaysizmi, kere? Yo, o'tiravering bemalol borib. Assalomu alaykum. Yangi hayot 9-chi hududmi? Yuring, tekinga o'g'lim boshda turibdi. Yo, tekin, ha, tekin, chiqib o'tiravering. O'sha tekin. O'tiravering chiqib, bemalol. Mana, mana keling. Kering mana, men sizni olib borib chiqarib qo'yaman polvonlar bilan. Ha, o'tiring, o'tiring, chiqing mana. Avtobus borgan joyga olib borib qo'yamiz. O'tiring. Tekinga yuring, oka olib borib qo'yamiz. Yangi mashinada. Yuring, tekinga. Ha, bo'ldi. Yangi hayot. Borasmi 9-chi hudud, tekin, oka, yuring. Ketdi mana. Asal qiz otingiz nima? Madina. Madina, necha yoshsiz, Madina? 7. 7 yosh. Mashina qanaqa ekan, mazami? Zo'rmi? Ha, qarang, qop qorong'i tonirovkalari bor. Konditsionerlar qanaqa ishlayapti? Muzdek, nima saqib ketyapsizmi? Zo'rmi? Nechchi baho berasiz mashinaga? 100. 100? Voy. Sizning otingiz nima? U uyalyaptilar bular. Sizning otingiz nima? Asal bola. Otingiz nima? Ey, polvon. Qanisiz? Otingiz nima, polvon? Ha, polvon uyalar ekanlar. Polvon, sher bilasizmi, sher aytib berasizmi? Sher bilmaysizmi? Bog'chaga borasizmi? Yo'q, maktabga. Maktabga 2-2 ni qo'shsa nechchi bo'ladi? 4. 2-2 ni ko'paytirsa-chi? Ko'paytirsa ham 4. 4 bo'ladimi o'z? Aysal qiz, nechchi yosh bo'ldingiz siz endi? 7. 7 yosh? Va bo'ldi. Men 8 yoshman. Men bilan o'rtoq bo'lasizmi endi? 5 tashang, o'rtoq bo'lamiz mana. 5 tashang. O'rtoqimiz mana Madina bilan biz o'rtoqimiz oqda xolisi. Orqada yo akalar, sizlar tuzumisizlar, birodarlar, yaxshimisizlar, yaxshi ketyapsizlarmi akalar? Kine sizlarga qaysi, nechinchi qatta to'xtash kerak sizlarga? 9-chi. Ziyo market bizga mana shu g'idetda. Sizlarga chi akalar? Sizlarga ham o'shitmi yoki boshqa joy bormi yana? O'shitmi? Bo'ldi aka, o'shit bo'lsa o'shitga to'xtaymiz hozir. Qani tushinglar, opa. Opa. Paka, tekin. Ya bugun skidka, bugun skidka. Ya bugun skidka, doda. Bugun endi sizdan pul olmaymiz. Chiqing, doda. Okey, sizlar chiqib oling. Aylanib kelib xolasiz. Yuring. Ya mayli. Metroda tanjoningizlar sog' bo'lsin. Amin, Alloh akbar aytganingizga. Mashinalar buzilmasin. Rahmat aytganingizga. Doda, tuzuvmisiz? Sonlarsa 75-yinchi yildan birin avtomobilisman. Ha. Mana 79-yinchi yilda prava olganman. Ha. Taksi, avtobus. Mejdigor avtobuslar haydaganman. Ha, biza bugun xudo xolasi. Yo'llarda, cho'llarda xudoning o'zi asrasin. Harakatlardan Allohning o'zi asrasin. Mashinalar buzilmasin. Rahmat aytganingiz kelsin. China Motors degan kompaniya bor. O'sha kompaniya mashinasini bergan edilar. Siz avtomobil sizgansiz. Xitoy mashinasiga nechchi baho berasiz mana mashin mashinaga? Bu mashinalar hozirgi paytda juda ham yaxshi chiqyapti, zamonaviy. Tonirovkasi bor zavodda o'zi. Zamonaviy, ko'p mashinalarda hozir konditsionerlar bor. Ha, mana konditsionerlar mazza qilib ketyapmiz. Bir paytlar
Çuyda diye avtobüse haydegen ben motor yanında bölerdi. 90, 95, 100 gradis keçen çıkıp kaynayıp getirdi. Kuddu. İvan üçgende peçkesinde oturken de oturup haydardı kum boyu avtobüsü. Ya hazır, hazır gibi ayetten. Bu endi 90'ıncı yıllarda. Ha, şuna kadar, şuna kadar. Endi hazır gibi yaşlı, konfort bozuyla gidince erim çok geçiyor. Ha, şimdi hem şu 12 saat, 14 saat işlep gelirdi kum boyu. Hazır ki yaşlı gibi, yaş bende şoperli gibi, maç videonu yaş şoperli kurulat. Ne meslekat birgen bolar zaten, yaş şoperli. Maslakatım cidden ihtiyat bulup, sekin yürüyüş kere. Şoper adam mert mi, ben işin erzatından korkuyum ben de gazı basur iş kereyemez. Ya atraftakilerini bir kıl yenge, hayda uçilerini hürmet kılıp, ulan hem itibarga al iş kereyi. Hürmet kıl iş kereyi. Bu icayge, balı çakasını aldı ki, insan aman itibarışı öyle iş kereyi, gazı basatken pette. Topu doğru, topu doğru. Allah razı olsun size, Allah razı olsun. Hep oluva, kalay siz. Yakşı mı? Kalay, yaktın maşını? Ha? Fazla mı? Ha? Vazdeyken polma? Yenge mi? Ben sakıp getiriyoruz mu? Kattı bosa adresi abiyeres mi? Ben şimdi o astanovkada oturup ne verem ki Muhammed Zade senem kattı bosa işine maşını alırsam edip kursatıp durdum çakırıp kaldım. Vereyim ben polvanı şaptıram. Hoppa! O ne? O polva? Ha tanım yaptı bana. Rahmet, rahmet, rahmet. Ya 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 rahmet. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Sağ ol ile, sağ ol ile. Rahmet, rahmet. Gitti yani adam yakamızı gitti, gitti, gitti. Ben ya kafalı. Kızın çoluğun çıktı mı okey? Ya tek, ya teki mi? Okey o lan onu yiyin yani. Konus mikrofonu uzdur. Bari oturun. Tok kızın çoluğun çıktı mı? Selamun aleyküm. Bari oturun. Yine yürüyün oturun. Yiyin ki başını aldı. Ben sakın gitmesin. Oturasın size. Yürüyün böyle gitti bana. Böyle gitti. Adam yakamızı. Oturuyla oturuyla. Palvan gitti. Yürüyle oturuyla. Kendi motoru bize bugün maşını vergen idi. Şu sebeple torusunu kıyırken de yani bu maşını bir karga hayda bürgenden kora. Xalqimizni duosini olganimiz yaxshi deb o'yladik. Shu sababli akalar sekin tashib qo'yamiz. Odamlar anti, chunki shuncha anti barib yaqin yo'lga 1000 so'm, 2000 so'm barib pul ketadi. O'sha pul yonga qolgan yaxshi, chunki bu yerda Sergelida ko'pchilik studentlar ham ko'p mana akalar student. Ana polvon o'tiribdi. Polvon to'g'rimi? Otingiz nima polvon? Assalom, assalom. Ey, beshtashim bo'ldi. Vatta-tta sizni. Safarda aka, dani bitta passajerimiz bor shu yerga. Ha, ma konduktor rolini yaxshi chiqyapti o'zi. O'zi tug'ma konduktor bo'lib ketishim kerak ekan o'z paxoda. Bo'ldi. Taksi taksidan zo'r mashinada ketyapsizlar. Kobaltdan zo'r mashinada ketyapsizlar. Kobaltda ham unchalik komfort yo'q. Men o'zim Kobaltim bor. Unaqa komfort yo'q Kobaltda ham. Konduktorlar o'tirmaydi. Okalar, bemalol ketaveramiz. Konduktorlar bosh turib ketish kerak har doim. Konduktorlar shu bitta tubaretka bo'lardi-ku oldin cho'nsan, mashq qiladi. Men kenay meslarda bo'lsa kerak. Zamon eskichani mashq qilib bo'lardi, tubaretka qo'yib qo'yishardi. O'shnoq tubaretka olishim kerak ekan o'zi. Bor, uydan nima olib chiqman bitta tubaretka. Tuvalet kapı çıksa onu taze kandüktör bulamam. Var öyle ki. Hemen ben videoyu kurmasam o ki. Hemen bir tur, bir tur. Ben ne karar çok güzel ben. Bize uluğ 92.500 olmuz. Yakışı o ki rahmet. Ben de en ayol kişiden soramayayım. Bize erkek kişilerden, okelerden sorayım. Okele maşına gel. Ne çiçeği hava veririz bende maşı maşına. Ne çiçeği maşına da bu öyleyiz ben. Siz gelin. Okey ne çiçeği maşına kaydınız diye işledik ben. Kalkama cihende. Bu düşüne kadar ise. Ne çiçeği maşına da bu öyleyiz. Okey. Tani rufkası var zavatko. Hani yenge maşına yumuşa. 300 dolar zavat olsa gerek. Neç bu? 30 bin. 30 bin? 30 bin. Bratan 300 dolar zavat olsa bilen 300 dolar zavat olsa gerek. 300 bin, 400 bin diyor. Ya 300 bin, 400 bin dolar bir maşına. Mesela dedi 30 bin de attı. Ya 30 bin. Hatta sizinki neç bu? 20, 22. 20, 22. Hatta. Brat sizinki çi? Siz neç buldu bu olayız? 20, 25. Siz çi gene var? Premierine? 20 ile ortası bizi gerek. 20 yo premier neç pul 20 o'zi 20 ni o'zi 20 ni o'zi aka neç pul edi o'zi men mashta chetda tashlab ketdim 19 ana hech kim topa olmadi 19 ming degan mashina tushunasizmi ya'ni China Motors o'zi mashina arzonda o'shaning uchun bo'ldi manzilingizga yetib kelamiz okalar sog' bo'linglar 9-10 hudud tekinga o'tiring ha 8 ham boradi o'tiring tekinga o'sha yo'l bo'yicha ketadi ulug' ma'mulan nonni kesyapmiz ulug' ma'mulan nonni kesyapmiz o'rtoq so'kishadi bizlar qarg'ashadi sekin ketadigan mashina turibdi-ku aka. Yo'q, yangi mashina. Qarang, anti yangi mashina turibdi. Mazza qilib ketasizlar, o'tirib, konditsionerda mazza qilib. Boringlar, o'tiringlar o'shanga. Qarochi ulug' odamlar bizga ishonmayapti, tushunasizmi? Ancha Range Rover'da bizga qarochi tushunasiz, taksovat qilishimiz, mashq qilishimiz kerak ekan. Range'larda yoki bo'lmasa Gelandewagen'da qilishimiz kerak. Gelandewagen, Gelandewagen. Yangi hayot tekin ketasizmi? Ana anti mashina, tekinga xolos o'tiring. 9-10 hudud. 8-9-10 hudud ketasizmi?
Tekinge o ananı maşını tuttan, yenge maşını ki oturayım. Ha tekinge. Ya yo tekinge aka ananı yenge ananı qidib ketasak. Vay, mana xudo xolisa mazza qilib ekan ketamiz endi suhbatlashib. Okey, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Sog'lar yaxshimi? Assalomu alaykum. Bular yaxshimisizlar? Tuzumisizlar? Sog'lar o'tdi. Hammaga tako fiskul tako uzoqdan salom alaykum. Nima gap? Hammanglar yaxshimisizlar? Tuzumisizlar? Konteynerlar mana endi yoqyon. Okey, mana mazza qilib ketsin endi mana konteynerlar mazza qilib ketsin mana. Mana bitta ham tepani yoqib yorsak, mazza qilib ketinglar bir. Mana tekinga bo'lganda ham mazza qilib aylanish kerak edi. Ha, teka. Mana shu China Motors degan kompaniya bor, O'zbekistonda mana shu biznes avtomobillar, mana shunaqa katta-katta mikroavtobuslar, chakma endi siz endi u narsalarni bilmasangiz kerak, kattani furali bor-ku, furaga o'xshagan. Shunaqa mashinalar sotishadi. Shunga bizi M to'rini obzor olgan edik. M uchini qaraysiz, bugun tonirovkalarda chiroyli bo'lib turgan ekan. Odamlarni mana ham tonirovkalarda chiroyli bo'lib turgan ekan. Endi M to'rida tonirovka yo'q edi. Bu tonirovka bilan bo'lgani uchun mana odamlarni chiroyli mashinada tashib ko'ringlar deb shunga olib chiqdik, xudo xolisa. Allah razı olsun. Şu çayına mı otursan, çayına mı otursan Allah razı olsun. Bizi burası bitti. Jöre başlayıp da kanıktır bu halde bu lakı bitti. Şu başlayıp hanım. Cem bunlar kop mekhat gitmeyip bize de şu sahafıyla okeyle. Tekeliğine ait dursan hem oldu. Evet, tekeliğine. Koçuk durup bakıp dursan oldu değil mi? Uz maşına kanıka okey bana. Maşına zor. Ne iş bulayım hani? Tok duruyor okey bana. Ne iş bulayım maşına da bu oluyor şu maşına okey. Vay indi. Premierine, premierine bana. Premierine okey. Premierni. Siz mashinangiz qay erkak kishimisiz? Mashinangiz bari qiziqadi. Shu narsalarni 35 bordir. 35. Siz chaqa siz variantingiz 50 lar deydi. 50. 50. Va to'g'ri javob topganiga men esa Instagramda bitta sanaqa bitta sana istoriyada, короче, reklama qilib beramiz sizlarga. Kim to'g'ri javob topsa mana mana shu yerda hozir. Kimga kerak bo'lsa. Taxminan nech bora? 35 dommi? 35. Sizdachi? Bu komfort kendi bilmam meni. Buni ham ko'plar oyg'ul ekan. Ben tahminim 35 yok 40. Sizde çi? Bu maaşına 30 gibi almaydı ha? De bu öyle yapma. 30 gibi almaydı. Premier ne çıkıyor? Edeyim. Bir tane sunman edeyim ki. 20-25 arası da. 20-25 arası da. Yok 25 mi 20 mi? Yok 23 mu? 24. 24 ki. Siz sizge ben şu Instagram pat peşi kereyim. Premier ne çıkıyor? Ne çıkıyor maaşı? Instagram. 20 sizgacha 15 15 sizga 70 70 70 yo'q yo'lingizda kimdir bormi o'tdi yo'q hech kim tak okey nech pulli boshlab aytvoring 19 ming 19 ming qilasiz ulug' uchun nima bugun shu bo'lgani bugun qarab anaqalarga kimga qatki bo'lsa aytsanglar xudo xolasa sekin tushirib qoldiramiz nu lekin opachamni mahallasini to'g'risiga kelgan Oriyatka ko'chasi. Siz Instagramda qaysi bloggersiz? Biz avtoblogermiz. Biz Avtoboom TV degan kanal bor Instagramda. Oriyat. Oriyat. O'ng qo'lda Oriyat keladi. Arka keladi. Arka. Dal yuramiz. Dal yuramiz. O'tiraveringlar. Siz ham yurasizmi dalcha? Bo'ldi. Xo'p, sog' bo'linglar. Xo'p, rozi bo'linglar. Xo'p. Xo'p. 9 10-chi hudud ketadiganlar bormi? Yo'q ekan, yo'q ekan, yo'q ekan. Men o'rganib qolmayman, ham bo'lmaysizlar ujani. Privichka bo'lib qolibdi, san shu jinni bo'lib qolgan, privichka bo'lib qolibdi menga. Reklama pauza bo'lar. Reklama qilishyapti mana. Ana, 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 ko'rdinglarmi? Aka, mashina qalay o'zi? Zo'r aka. Zo'rmi? Zo'r aka, haqiqatan. Muzdekini ketyapsizmi? Mazza qilib, haqiqatan muzdekini. Chotki, hammasi zo'r aka, savremenniy. Hech bunaqa minmaganlar, haqiqatan zo'r aka. Ramazondan ko'ra ancha aqlli. Ancha yaxshi aka. Aka, chetdan olib ketasiz. Hozir mana bizni ya'ni o'sha marshrutka loyihamiz, ya'ni taksi loyihamizga juda ham cho'qqilarga chiqqan aktyor, rejissyor, prodyuser Tafar Niyozov G'ayrat chiqdilar. Xudo xolasa hozir bulardan ikki og'iz intervyu olamiz. Aka, ijod qachon yana davom etadi, xudo xolasa? Ijoddamiz, aka. Hali ham ijoddasiz, to'g'rimi? Ijodda eng yaxshi qatta bo'yapti, aka. Davomisda eshitdim. Ana hijolatxonada eshitdim, hijolatxona juda ham katta qoyalar chiqayotgan, chiqayotgan ekan. O'shda to'g'rimi shu gaplar? Hijolatxonaga kirganingizda, oka? O'z yolg'iz o'tiradigan xonaga kirib qolsangiz. Yo'q, aka. Ya, unaqa narsalar yo'qmi? Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Shu o'zbek film, ya'ni o'z 15 degan hamkasblaringizga nima maslahat berasiz, oka? Qanaqa kino olishni nima maslahat berasiz? Bilmadim, aka, mana qoldi. Kino sohasiga maslahatam bermayman, kino ham ko'rmayman. Ha, kino ko'rmaysiz. O'zi o'zbek filmlarini ko'rmayman. O'zbekistonda eng kuchli bloger kim deb o'ylaysiz?
En taku siz sevib tomosha qiladigan blogerlar kim? Şu Ahmet deyim. Farhod Manov bor edi. Ha, Alloh razı olsin. Endilashga bo'lganda shu hojim. Keyin Temur Alixonov bor. Keyingi mijozmi? Bo'ldi. Hozir o'ki bir minut intervyu kelib olamiz, intervyuni kelib olamiz. Assalomu alaykum. Ha, o'tiring. O'ke, tekinga, o'tiring. Ha, o'tiring. O'tiring. Bismillah. Keyingi osmona. Xonimlar, janoblar, bugun yulduzlarga to'la bo'lgan marshrutkamizda ketyapmiz. Juda ham mana hozir ikkita yulduz oldi, to'xtadi. Metrogacha. Ha, teka, aka o'tiring. O'tiring mana. Xonimlar, janoblar, bugun o'zbek shou biznesini eng yuqori cho'qqilarga chiqqan, ya'ni aktyorlari xuddi shu yerda joylashgan. Hozir aktyorlardan ikki og'iz intervyu olamiz. Aka, qanaqa avtomobilda ketyapman deb o'ylayapsiz? Hyundai bo'lsa kerak. Ya, ko'rdinglar Jack, aka bu Jack, adashmang. Shunday emas bu. Jack mashinasi. Sizga savol beraman, javob bersangiz mayli, iloji bor shuna. Siz videoga olmoqsiz, endi to'g'ri. Bu narsa siz bundan oldin ko'p juda ham ko'p kinolarda tushgansiz. Bu narsani yaxshi bilamiz, xudo xolasa endi prosta sizga aytib qo'yamiz, aka endi yana patent pul to'ladib qolmang, aka biz sizni. Ya, endi prosta aytaman, aktyorlarni, bilinglar, aktyorlarni bu videoga chaqirish juda ham qimmat, bloger arzon yuradi, aktyor qimmat yuradi, tushunasizlar. Shunga en sevip tomosha qilib yuradigan blogeringiz. Jasjan. Jasjan? Kim edi Jasjan? Franker. Ketovimiz kerak. Ha. Okey ekanlar. Okey, biz tomosha qilar ekansiz. Siz obunachingiz bizda deb bor ekanlar Jasjan. Okey, sizni kichi. Nima yaxshi ko'rib? Lil Khuram. Ha? Lil Khuram. Lil Khuram, sizni kichi okey. Farik Mannopovda hozir bitdimi? Farhod Mannopov, rahmatli Farhod Mannopov, men o'zim ham tomosha qilardim. Bitta o'sha blogerlar taku juda ham kuchli g'oyachi bo'lgan insonlardan biri degan inson edim men. Shu kunga kelib ham xuddi shu narsada fikrimda turibman. Menimcha unaqa kuchli g'oyachi insonlar bo'lmasa kerak. Mana o'kelagan bitta savol beramiz. Bu juda ham yulduzlarga to'la bo'lgan marshrutkamizda, ya'ni Jack M3 avtomobilimizda ketyapmiz. Aka, qanaqa avtomobil deb o'ylaysiz mana? Semeno avtomobil. Oylaviy. Qanaqa? Jack M3 dedingiz? Ay, bilib qoldilar. Nech pulli mashina deb o'ylaysiz? 18 ming bordi. 18 mingdan ziyod. 5 yo'li. Nech pulli mashina deb o'ylaysiz? 220. 220 million so'm. 1000. 220 million so'm. 1000. 1000 bo'ldi. Ko'p qaysi ko'p bo'ladi? Ko'p. Ikkalasi bir xil bo'lib qoldi. Bir xil bo'lib qopti. Okey, nech pulli mashina deb o'ylaysiz? Shu 25 mingdan 30 ming oralig'ida. Sizchi? Shu menda o'zi 25. Yo'q, yana bitta og'ay bor. 17. Ha, siz 17 minglik. 17 minglik. Keldingmi? Tak, hozir mana mana shu yulduzlarga to'la bo'lgan marshrutkamizda, ya'ni shu Jack M3 avtomobilining ichida eng yaqinroq bo'lib javob bergan ikkita yulduzimiz bor. Bu eng orqa qatorda o'tirgan yulduzimizdan va bu yerda o'tirgan yulduzimizdan faqatgina bular 17 ming bilan, yo'q, ikkalaligi 17 ming sal pastga tushib ketdi. Men adashdim. Bular 220 million so'm dedilar. 220 million so'm dollarda 19 ming bo'lmayapti. Oshyapti. 19 mingdan avtomobilning narxi esa 19 ming dollar turadi. Xuddi shu avtomobilimiz O'zbekiston Respublikasi China Motors kompaniyasi xuddi shu avtomobil sotiladi. Ya'ni bu biznes avtomobil, hammamiz bilamiz, ya'ni mikroavtobusda. Bu qulaylik bo'yicha qanaqa aka, mana konteynerlarda mazza qilib ketyapmiz. Qalay, mashinaning qulayligi yaxshimi aka? Normal oila bo'lib. Bugungi qahramonlarimiz o'zbek shou biznesini eng yuqori cho'qqilarda turgan 4 ta yulduzli qahramonimiz bo'ldi. Bugun xudo xohlasa mana biz o'z manzilimizga yetib keldik. Xudo xohlasa hozir yana boshqa yulduzli qahramonlarni qidirishga tushib ketamiz. Bo'ladi, ketdi, yuringlar, ketdi. O'tirasizlar, ketasizlar, mazza qilib borib kelasizlar. Hurmatli bizning obunachilarimiz, bugun mana yana bitta to'la Jack M4 ning ichini to'ldirib yulduzli jamoani olib ketyapmiz. Bugungi qahramonlarimiz o'zbek sport turni eng jahon chempioni, olimpiada chempioni va UFC chempioni urgan chempionatlarda birinchi o'rinda turgan insonlar. Mana katta bitta chempion orqada o'tiribdi. Chempion, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Otingiz nima? Abdulboriy. Bu bizning O'zbekiston Respublikasini bayroqlarni juda ham tepa cho'qqilarga ko'taradigan sportsmen bo'lib yetib chiqadi inshaalloh. To'g'rimi, polvon? Xudo xolasa, nima bilan shug'ullanasiz? Matematika. Matematika bilan? Yo'q, bu olimpiadaga chiqarkanlar. Abdulboriy, mashinaga necha baho berasiz? Nechida? 0 dan 10 gacha. 48. 10. 10. Nimaga 10 berdingiz?
chiroyli, keyin ichi katta. Zo'r. Bo'ldi, Abdulboriydan bugungi olimpiada chempionlari, ya'ni matematika bo'yicha olimpiada chempionlaridan intervyum tugadi, ya'ni chunki bu yerda boshqa yulduzlar ham juda ham ko'p. Hozir esa O'zbekiston Respublikasini eng yulduzlardan biri, ya'ni hammamizni otamizga o'xshagan insonni, ya'ni otamizga tushadi. Ya, otamizga gapirmasa ekanlar, chunki endi bari nima desa bo'ladi, ishdan charchab kelyaptilar, shunga. Bo'ldi. Tushundik. O'zbekistonda o'qimishli insonlar kam deb o'ylagan insonlar uchun hozir mana bitta o'qiyotgan insonni oldiga ketamiz. Aka, assalomu alaykum. Abbos, O'zbekistonda tushunasizmi? O'quv tizimi bo'yicha rektorlarni, prorektorlarni hammasini mazasini qochiradigan inson xuddi shu bo'ladi. Xuddi shu. Qaysi o'qishni o'qiysiz? Xalqaro munosabatlar. Xalqaro munosabatlar, bu o'quv politologiya, bu juda qattiq. Akaning rasmini olib qolinglar. Xudo xolasi inshaalloh akamizga, ya'ni shu prezident yoki misol uchun zaminister, premier minister bo'lganlardan keyin xuddi shu inson Jack M4da, ya'ni avtobumni yulduzli jamoasiga chiqib, xudo xolasi aylanganman deb aytadilar inshaalloh. To'g'rimi akajon, sizga xuddi shu narsani tilakdoshimiz akamdan Alloh rozi bo'lsa, deb duo qilinglar xudo xolasi shunaqa inshaalloh. Mana orqamda juda ham katta bo'lgan yulduz o'tiribdi. Assalomu alaykum. Ismingiz nima aka? Asilbek. Nima ish qilasiz? Musiqachiman, skripach. Skripachmisiz? Voh. Xudo xolasa Euro 2030 da. Okam skripkana yoritib tashlanglar. Aleksandr Skripach bor edi. O'sha Aleksandr Skripachchi uradigan O'zbekistonda Asilbek bo'ladi xudo xolasa inshaalloh. To'g'rimi aka? O'zbekiston Respublikasini xalqini maqtovga sazovor bo'lgan O'zbekiston Respublikasiga xalqiga xizmat qilgan Asilbek bo'ldi bugun. Yana orqada kim bor edi akalar? Qatta. Mana shu yerdami? Arka chiqadi, oraya. Ha, oraya degan arka degan bu. Oo. Labi. O'g'li ketmishlar. Savol boshlaydi. O'g'li ketmishlar. Biz bugun odam o'g'risiga ham chiqdik, tushunasizlar. Tak, akamiz mana orqada o'tiribdi. Assalomu alaykum. Aka ismingiz? Mansurbek. O'qiysiz, ishlaysiz? O'qiyman. O'qiysiz. O'zbekiston Respublikasini avtosport bo'yicha chempionatida birinchi o'rinda turgan Mansurbek akamiz, bu Mansurbek akamizdan xudo xolasa bugun ushlash juda ham qiyin bo'ldi. Shu sababli hozir zo'rg'a o'tkizdik shaqqa. Ha, bitta Asilbek, ya'ni skripachimiz tushib ketsinlar, yulduzli jamoamiz bitta kamayibotdi, sekin-sekin kamayib boryapmiz. A, siz ham shaqqimi? Voy. Okay, mashina qalay? Yaxshi. Zo'rmi? Yulduzlar uchun yaxshi mashina yo yaxshi mashina emasmi? Ancha komfort. Komfort yaxshimi? Akajon, Alloh rozi bo'lsa. Siz xolingiz. Okay, siz maktabda o'qiysizmi? Universitet. Universitetdami? Universitetda o'qiyotganlar, ko'rinishlari lekin yosh ekan. Agar men ham ko'rinishim shunaqa yosh bo'lsa, kommentariyda yozib qo'yinglar. Men ham ko'rinishim shunaqa yoshmi yo unaqa qarib ketdimmi uje? Menga necha yosh berasiz? Mana kommentariyda. Mana akadan so'raysiz. Menga necha yosh berasiz, aka? 23 yosh. Bratan, mana 5 yoshlik men xursand bo'ldim. Men xursand bo'ldim. Necha yoshga o'xshayman, aka? 23 yoshga o'zana. Kommentariyda yozib necha yoshga o'xshayman? Yoshimni esa ulardan o'zlariga yetamiz. Sizlar bilishingiz shart emas. Kommentariyada kim to'g'ri yozgan bo'lsa, o'shanga bitta o'zimizga ответga javob qaytaramiz xudo xolasa. Kim to'g'ri javob yozadi, qani kim biladi mani yoshimni? Bilmaydiganlar juda ham ko'p. Aka, mashina qalay, yoqdimi? Zora. Yoqdimi? 48 ball qo'yaman. 48 ball qo'yasiz, 10 ham emas, 48 ball, 50 ham emas, 48 ball qo'yib qo'ydi. 0 dan 10 gacha on deydi. Akamizga bilat olasizga 48 ball qo'yib berdilar xudo xolasa. Bugungi yulduzli qahramonlarimizdan tashqi ham mana o'z nihoyasiga yetdi. Xudo xohlasa Alloh roziligi uchun xuddi shu odamlarni, siz ko'rganingiz odamlarni hammasini, ya'ni yangi hayot o'sha 3-chi bekatdan olib 9-chi, 10-chi hududga tashib juda ham mazza qildik, juda ham ko'pchiliklar duo qildi. Bu bizni, ya'ni xuddi shu videoni mualliflari, ya'ni xuddi shu videoni eng katta sponsori bo'lmoq China Motors'ga hozir mana tashrif buyurdik. Bu yerda ko'rib turgan bo'lsangiz, mana Jack M3 avtomobilda qildik. Xohlasangiz xuddi shu Beijing avtomobilda, xohlasangiz xuddi shu Song Plus avtomobilda chiqib turib, endi kira qilamiz. Tekinga taksi qilib ko'ramiz va odamlarning hissiyotini bitta siz ham ko'rasiz va xuddi shu videolarni, ya'ni birida siz qahramon bo'lib qolishingiz ham mumkin bo'ladi. Buning uchun bizni kuzatib tursangiz va bizni syomka qayerda bo'layotganini bilsangiz, inshaalloh sizni ham xuddi shu avtomobillarda aylantirib kelishimiz mumkin bo'ladi. Okay, China Motors'ga o'tib turib, tag'o podpisatsiya qilish esidan chiqmasin. Bizning nomimizdan telefon qilib turib, rahmat, tag'o salom aytib qo'yasizlar bo'ldi. Okay, sog' bo'lamiz.